Senda nechta? Ikkitami? Uchtami? Menda bitta. O'sha kuni shtraf qilganman, o'shani to'lashim kerak. Yo'q, ey. Ha. Ey, yashil bo'ldi, yur, bo'ldi. Oldimdan yursinmi? Aka, yuraylik. Bossangchi. Jon aka, yuraylik. Hozir qisishni o'rgatib qo'yaman. Nima shu akaga men? Men tanimaydi shekilli. Aka, Wi-Fi'ni pul tugadimi? Farosatli ishlamay qolyapti orada. Qisib tur desin menga. Yashil oldi. Orqada 73 ta mashina bor. Yuraylik, ishimiz zaril biz ham aka. Xohlasam uxlayman ukam shu yerda. Tushundingmi? Kerak bo'lsa uchib o't. Uchib o't. Men bilan o'ynashma. Do'killatib qo'yaman. Buni qop-qora mashinangni xoramini chiqarib, maydalab, sindirib, chachib yuboraman. Tushundingmi? Men bilan o'ynashma. Qizil pasportim ham bor. Sindir degin. Yashil desa qaltiraydi qilib qo'yaman. Sindir degin. Sindir. Bekor aytding o'sha gapni. Jinnimi bu? Sindirib yuboraman dedim, erkak kishida luz bitta bo'ladi. Nima qilyapsan? Mana sindirdim. Yashil yurasanmi endi? Yashil yurasanmi? Senga bu ham kam. Men sindirishda davom etaman. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Bu ferinki yap-yangi. Sindirma. Yashil yurmaydiganlarni diqqatiga qo'y. Sindirma. Yashil yurasanmi? Hali onlayn. Tushma, tushma, tushundingmi? Hozir o'rama ichkariga kirib ketasan, tushma. Ha! Tushma, yo'qol ket. Banisiga o'tib olaman, yo'qol yur. Yur. Yur dedim.